kelgandan keyin Kafkazda hiç yolunu qilolmaydi. Yolunu qilolmaydi o'sha qisqa muddatda. Siz bitta bu yerda juda ko'p xalqlar hech boshini boshiga qo'shib bo'lmaydi. Shularni bir urushi bir-birini so'yib qo'yadi. Shulardan bir Kafkaz xalq armiyasini tuzib bering deb Mirko Umarsharafdan iltimos qiladi. Mirko Umarsharaf shart qo'yadiki, vatanimga qaytib ketishimda o'sha 19-chi o'zbek otliqqa borishga va'da bersalar, men sizlarga qilib beraman. Va nihoyatda qisqa muddatda shu ittifoq darajasidagi eng intizomli o'zini nima qilgan bir armiyani u yerda shakllantiradi. Lekin va'dani o'rniga o'sha nimadan Rostov mehmonxonasida qamoqqa olib, o'sha inson aqliga kelmaydigan qiynoqlar bilan Toshkentda 10 oktyabr kuni 38-yil otib tashlangan. Ya'ni u odam masalan Kafkazdagi ikkita janjal paytida hech kim o'rtada Moskvada birorta obro'li odam topilmagan paytda Fayzulla Xo'jayevni oborgan paytda Fayzulla Xo'jayev tinchitib qaytgan. Mana shunda ham Fayzulla Xo'jayevni obro'si ortib ketyapti deb maxsus mashinadan tushirib, yiqitib, oyog'ini ustidan mashina o'tkazib yuborgan. Oyoq bir oyoq to'kilib ketgan, biz bilmaymiz. Fayzulla Xo'jayevni ular oyog'ini kesib tashlash tavsiya qilgan SSRning akademiklari. Lekin Buxorodan ayasi jo'natgan ikkita tabib o'sha oyog'ini siroqchilar yo'lini qilib, endi ozgina aqsab yurardi, lekin butun o'sha Fayzulla Xo'jayevni obro'si, Akmal Ikromovni obro'si, O'zbekiston kerak bo'lsa shunday voqealarni mana Humayra opam aytadi, Moskvada dadasi doimiy vakil bo'lganda, elchi bo'lgan paytda shunday kirib kelayotganda Fayzulla Xo'jayev kelayotganda butun ittifoqdan kelgan rahbarlar o'rnidan turardi. Ishon aka, shunaqa bir salovati, shunaqa bir bilimi bo'lganki, kitoblarini o'qib ko'ring. U juda adabiyotni ham juda serebrikova yozadi ko'sha tarixchi. Bu kishi nihoyatda tarixni yaxshi biladi. Menga haftalab Amir Temurning Muzaffar janglari haqida nima beradi deb suhbat qilib berardi. Men sevib qolgandim bu xalqning qadimda o'zini tarixini shunday mukammal bilgan insongina boshqalardanga hurmat qozonadi. Akmal Ikromovning kitoblarining 10dan birini ham o'qimaganmizda. U kishi juda yaxshi katta shoir. U kishi juda katta publitsist, u kishi juda katta tarixni bilgan odam, u juda bilim darajasi nihoyatda katta. Akmal Ikromovning o'zini o'sha Ilhon taxallusi bilan biz bor yo'g'i bilmaymiz. Biz bor yo'g'i 38-yil keyin mustaqillikni qo'lga kiritgan paytimizda O'zbekiston armiyasida milliy tarkib 2% edi. Ya'ni ular qaytib bu xatoni qilmadi. Qaytib 91 yilgacha bu xatoni qilmadi. Ya'ni o'zbekning qo'liga qurol bermadi, ishonchli vakolat bermadi. To'g'ri, o'sha shopir bo'lishi mumkin, qanaqadir yugurdagi bo'lishi mumkin, stroybatda bo'lishi mumkin, lekin bizikilarga nima bergani yo'q. Ya'ni milliy armiya rostakam milliy bo'lishiga hech qachon o'rgani yo'q. Shunda bola qochib ketardi o'zbeklar. Bir jangari bo'lgan millat sovetlar davrida qurolni ko'rsa qochib ketadigan qilmaydigan holatga keltirildi. Holatga keltirilgan.